Assalomu alaykum, Show Business olami kanalimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum, xayrli tong, yaxshimisizlar, yashayotib turdinglarmi, jonlarim tuzumisizlar? Buninglar yaxshi o'tsin, sermazmun bo'lsin ilohim. Hamma yaxshi niyatlarga yetib, ishlar rivojlanib yurib, yurib va davlat bo'linglar. Yangi yil omad baxt olib kelsin hammamizga. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, sevinglar, sevinglar, baxtli, saodatli bo'lib, milliarder bo'lib ketinglar. Sizlarni judayam sevaman.